Assalomu alaykum. Bilasizmi, nega kuchli stress paytida odamlarning ishtahasi yo'qoladi? Boshqalarda esa qorindan bo'lishi, ichki tushishi yoki qabziyat paydo bo'ladi. Buning sababi shundaki, bizning miya va ichaklarimiz bir-biri bilan doimiy aloqada ishlaydi. Shuning uchun ichaklarni ko'pincha ikkinchi miya deb atashadi. Inson stress holatiga tushganda organizm omon qolish rejimiga o'tadi. Bu paytda tana barcha energiyani xavfdan himoyalanishga yo'naltiradi. Natijada ovqat hazm qilish tizimining faoliyati sekinlashadi yoki buzilishi mumkin. Ovqat yaxshi parchalanmaydi. Foydali moddalar yetarli darajada so'rilmaydi. Ichak mikroflorasi muvozanati o'zgaradi. Natijada qorindan bo'lishi, og'riqlar, ko'ngil aynishi, ichki tushishi va qabziyat kabi muammolar kelib chiqadi. Agar stress uzoq vaqt davom etsa, organizm doimiy zo'riqish holatida qoladi. Bu esa ovqat hazm qilish tizimida turli funksional muammolar paydo bo'ladi va nafaqat ovqat hazm qilish tizimida, balki bundan tashqari aynan autoimmun kasalliklarni ham sababi bo'lishi mumkin. Agar sizda uzoq vaqtdan beri qorin bilan bog'liq noqulayliklar kuzatilayotgan bo'lsa va tibbiy tekshiruvlarda jiddiy sabab topilmagan bo'lsa, psixosomatik omillarni ham ko'rib chiqish juda ham foydali bo'ladi. Konsultatsiyada biz sizning hissiy holatingiz va tanangiz yuborayotgan signallar o'rtasidagi bog'liqlikni birgalikda tahlil qilamiz. Sog'lom ichak bu nafaqat to'g'ri ovqatlanish, balki ichki xotirjamlik hamdir.